Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi, charchamayapsizmi? Xo'sh, bitta ozgina kichkina обзор chamiz bor edi. Mana shu pulsatorlarimiz kelgan оптом narxda. Kimga shunaqa pulsatorlar kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, nomer qoldiramiz. Mana bunday ikki xil variantida kelgan. Milanoga bu. Краска sepsangiz ham bo'laveradi. Milanoni kam расход qilib sepib beradi. Keyin без чок, choksiz sepadi. Общий удар narsa. Mana. Регулировка larni o'zingiz qilib olasiz. Keyin ikkinchi varianti bor. Mana ikkinchi varianti. Bu boshqacha. Narxini telefon orqali kelishilaveradi. Cho'ntakbop, hamyonbop qilib beriladi. Mana sepganda u mana bu yerdan sepiladi. Насадка lari bor. 3 xil, 4 xil насадка si. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yetkazib beriladi. Ishonchli.